Trekkerga qiziqqanlar bo'lsa, holati zo'r ekan. Yili nechi aka buni? 23. Holati zo'r. LTZ ekan ha bu? LTZ 23. Propani ham bormi? Propani bor ha. Ichki holatlari zo'r. Bunaqa narsalar kiygizib qo'yilgan ekan. Краска si yo'q. Краска si toza mashina. 23 nechi yurgan? 32 ming. 32 ming yurgan. Trekkerlar. Qiziqqanlar bo'lsa, holati zo'r. Propani bilan ekan, LTZ 23. Nechi pul aka? Oxirimi? Ha, bo'ladigani. 15 600. Qiziqqanlar bo'lsa. Nechi nomer? 91lik. 91lik. 109 109 1101. 11 01. Qiziqqanlar bo'lsa, 91lik 109 11 01. LTZ Turbo.